Hazrat Bahovuddinning Naqshbandiya tariqati asoschisi sifatida el nazariga tushib, avlodlar qalbidan o'chmas joy olishida Said Amir Kulol hazratlarining ustozlik xizmatlari bebaho, beqiyosdir. Ul zot Hazrat Shamsuddin Amir Kulolga ham murshid bo'lgan. Sohib Qur'on Amir Temurga ilk ustozona hokimlik, dunyoga hokimlik qilishni bashorat qilgan, hokim bo'lishni bashorat qilgan va ilk bor Fotiha va maslahatlar bergan. Ul zot umrlarining oxirigacha halol mehnat bilan, ya'ni kulolchilik bilan shug'ullangan. O'z farzandlari va shogirdlarini, shu jumladan Hazrat Bahovuddinni ham shu ruhda tarbiyalagan. Shunday qilib Hazrat Said Amir Kulol hayotlari, ta'limotlari va faoliyatlari avlodlar uchun bebaho meros, umum insoniy fazilatlar xazinasi va namunasi sifatida xizmat qilib keldi. Bundan buyon ham xizmat qilishi shubhasizdir. 14-asrning 70-yillar boshlarida Hazrat Said Amir Kulol vafotlaridan so'ngra Suxor qishlog'i, u kishi tug'ilib o'sgan Suxor qishlog'i ul zot sharafiga Mir Kulol muborak nomi bilan atala boshlagan. Qishloqning sharq tomonida baland tepalik barpo etilib, bu tepalikda Movaran nahrda eng baland va yirik jami masjidi qurilgan bo'lgan. Ming afsuslar bo'lsinki, sho'rolar tuzumi sharoitida ateizm niqobi ostida boshlangan dinga qarshi kurash shu hukumat tomonidan qishloq nomi, Mir Kulol nomi yangi hayot deb atala boshlagan. Bu taxminan O'rta Osiyoda milliy davlat chegaralanishi va rayonlashtirish o'tkazilish davrida, bu 20-yillarning birinchi yarmiga to'g'ri keladi. Yangi hayot deb atala boshlagan. Masjid esa 1937-yilda yiqitilib, uning ashyolari, anjomlari hammasi Kogon shahriga olib borilib, bino qurilishiga ishlatilgan. Domla kechirasiz, mana shu qishloqni o'z nomini bilan tiklash vaqti kelmadimi ekan? To'g'ri aytasiz. Buni vaqti allaqachon kelib yetdi. Qishloq nomini tiklash. Bu to'g'rida muayyan mulohazalar, takliflar bilan kirishga to'g'ri keldi. Tegishli mahkamalarga, jumladan rayon tuman hokimligiga, hatto yuqori bu viloyat hokimligidagi ayrim rahbarlarga mulohaza bilan, taklif bilan kiritildi. Haligi aytib o'tilganlarga asoslanib shu nomni qayta tiklash, qishloqning Mir Kulol nomini qayta tiklash to'g'risida haligi asosning loyihasi ham deyarli yozib berildi. Tayyor hammasi. Negadir bu hozirgacha
paysalga solib kelinganligi ijobiy hal etilmadi. Shuning uchun juda ma'qul bo'lar edi ki butun istiqlol munosabati bilan butun jumhuriyatimizda qadriyatlarimizni, tarixiy qadriyatlarimizni tiklash yo'lida katta ishlar amalga oshirilyaptiki, bu kelajak avlodni ma'naviy boylik ruhida tarbiyalash uchun o'zining ijobiy natijalarini beryapti. Endi o'tmishda sho'rolar davrida yo'l qo'yilgan keksa avlod tomonidan qo'yilgan xatolarni tuzatish fursati keldi ki kelajak avlod oldida biz buning uchun javob beramiz, mas'ulmiz. Shuning uchun o'z xatomizni o'z davrida kech bo'lsa ham tuzatib kelajak avlodimiz oldida biz yorug' yuz bilan qaraydigan bo'laylik. Meral aka, o'ylaymizki, mana bu suhbatimizni hozirgi paytda tegishli bo'lgan o'sha korxona va tashkilot rahbarlari, o'sha hokimlik, viloyatdagi mutasaddi rahbarlarimiz ko'rib o'tirgan bo'lsa kerak. O'ylaymizki, ishonchimiz komilki, tegishli xulosalar chiqarib, mana shu mavzuga yana qaytamiz.